Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu. Yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxon. Pedagog Akmal G'aniyev. Huquqshunos advokat Maqsuddin Sirojiddinov. Xalqaro toifadagi psixolog Azizbek Ahrorov. Pedagogika fanlari doktori professor Gulnora Ibragimova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, deyarli har bir ko'rsatuvimizda ta'kidlaymiz, bizga bo'layotgan murojaatlar kundan kunga ko'payib bormoqda. Bu qaysidir ma'noda ko'rsatuvimizga bo'layotgan ishonch sifatida ko'rsatuv ijodkorlarini, ekspertlarni xursand qiladi, chunki yordamimiz tegayotgan bo'lsa, mana shu suhbatlar orqali nafaqat mehmon bo'lib kelayotgan insonlarga, balki ana o'sha mehmonning voqeasiga o'xshash voqealar arafasida, voqealar ibtidosida turgan oilalarga ham yordamimiz tegayotgan bo'lsa, biz bundan xursandmiz va shu kabi so'zlarni, shu kabi e'tiroflarni eshitib turibmiz telefon qo'ng'iroqlari orqali, Telegram manzilimizga bo'layotgan murojaatlar orqali. Bugungi voqeamiz ham bugungi parda orti mehmonimizning boshlaridan o'tkazayotgan hodisalar ham avvalo Telegram manzilimiz orqali bizga kelib tushgan, ular bilan ijodiy guruhimiz bog'langan va bugun ular studiyada parda ortidalar. Avvalambor studiyamizga xush kelibsiz. İsmingizni ko'rsatuvimiz an'anasiga binoan o'zgartiraylikmi yoki yo'qmi? Sizning xohishingiz nima? To'g'ridan to'g'ri gapiraveraman. Demak, ismingizni o'zgartirmoqchi emassiz va sizdan iltimos qilamiz, balandroq ovozda gapirsangiz, chunki har bitta gapingizni ekspertlarimiz to'liq eshitishlari, tushunishlari va shunga yarasha munosabat bildirishlari kerak. Demak, Bozorvoy aka deb murojaat qilamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Tabiiyki ovozingizni ham o'zgartirishni xohlamasangiz kerak. Yoki ovozingizni o'zgartiraylikmi? Ovozim shu ovozda gapiraman. Ovozingizni ham o'zgartirmoqchi emassiz. Mana shu holatni sababini so'rayman. Avvalo, nima sababdan na ovozingizni, na ismingizni o'zgartirishni xohlamadingiz? Men sizdan hech kimni yashadan gapim yo'q. Hech kimdan tili qisqa yo'lim yo'q. Men bo'lgan voqeani gapiraman, bo'lgani. Tushunarli. Aksariyat parda orti mehmonlarimizni bo'layotgan bo'ladigan javoblari shu, ismlari, ovozlari o'zgarmagan mehmonlarimizni. Unday bo'lsa, voqealikka o'tamiz. Qanday voqea sabab, qanday holat sabab, qanday o'ylov natijasida bizni ko'rsatuvimizga murojaat qildingiz? Qanday masala bugungi kunda sizni o'ylantiryapti, kerak bo'lsa qiynayapti? Marhamat. 2010-yilda Xorazm viloyatidan ko'chib kelganman. Keyinchalik bu yerda 32 sotik qora yerni sotib olganman. Xorazmda uyni sotgandan keyin Samarqand Bulung'ur tumanidan aldım. Hop. O yerdan 32 sotik qora yerni sotib olganman. O'sha Xorazmdagi uyning pulini bayan shurga sarflaganman. Keyinchalik uyni ko'tardim. To'rt xona uy ko'tarib oldim. Keyin xotinimga ishongandim. Endi baribir shu yerda bir toza havoda, yaxshi nafasda yaxshi yashayman deb yaxshi niyat qilib kelganman bu yerga. Keyin bu xotinim bolnitsada ishlaydigan edi, tez yordamda ishlaydi. Mana yerning naloglari bo'ladimi, boshqa naloglar bo'ladimi, mana shunday to'lovlar bo'lsa, sen oyligingni baribir bermaydi, shu paytda bermaydi o'yin oyliqlarni. Shu oyligingni o'tkazasan, men ishlagan uyga bo'ladi deb shunday kelishganman xotinim bilan.
Kim? Demek bu ayolim degan gapni eshitdim hozir gaplaringizni orasida. Demek ikkinchi turmushingiz haqida gapiryapsizmi hozir? Şu ikkinchi turmushim haqida. Birinchi turmushingizchi? Birinchi turmushim o'lib ketgan. Demek birinchi turmushingiz vafot etganlar ular bilan Xorazmda yashagansiz, to'g'rimi? Shunday. Xo'p, ikkinchi turmushingizdagi holat yuzasidan kelgansiz-da demak bugun. Ha, shunday. Qanday muammo, qanday masala? Men va xotinim bilan ajrashaman. Men balasi uradi deb voqea ko'raman deb kelmaganman birga. Xo'p. Men bunga ishonib, uni nomiga qo'yganman uyda. Boringa hech Yatdan ko'chib kelganim paytimda hech narsasi yo'q edi. Bittagani bo'yi bor edi. Bo'g'ani. Xo'p. Kim balasidan etdi? Menga balasi paydasından zarari ko'p tegdi. Nechta farzandlari bor edi u ayolni? Ayolim bitta farzandi bor. O'zingizda-chi? O'zimizda farzand bo'lmagan. Aha. Keyinchalik bu balani u yoqdan o'qitganman. O'g'il balamidi, qiz balami? O'g'il bola. Xo'p. U yoqda Xorazmda paytdan o'qitganman uni. O'qishni qo'yib keldi u, o'qolmay. Demak, ikkinchi turmushingiz ham xorazmlikmilar? Ha. A, demak, ular bilan birgalikda ko'chib kelgansiz-da Samarqandga. Shunday. Xo'p. Keyin ko'chib kelgandan keyin bu yerda uning qarindoshlari bor edi. Uning qarindoshlari hammasi menga yordam qildi. Shu yordamimni uyni ko'tarib 9-10 ta mol qilib oldim. Aha. Keyin balası men bilan yanımda ustachilikda ishlab yurdi, Madigarda. Aha. Ishlab yurgan paytimda yaxshi ishlab yurdi. Men qo'lim bilan mahkam ushlab, buni aytganim ishlarini qildirib yurardim. Va keyinchalik balasini kelasini o'tib o'zi buzdi xotinning o'zi. Sen dedi qachongacha katman ko'tarib yurasan, qachongacha belish ko'tarib yurasan? O'qishga o'rin, pulini o'zim to'layman, o'zim qo'yaman deb mendan yashirib Samarqandga o'qishga berdi balasini. O'qishga kirdimi, o'qishga kirmadimi uni hech kim bilmaydi. Men aytdim, Xorazmda paytda o'qib bilmadi. Endi ikkidan adam bu o'qib bilmaydi deb aytganman. Siz qarshi bo'lganmisiz u balani o'qishiga? Men qarshi bo'lgan yo'qman. Men birinchi o'qishini pul to'laganman, birinchi o'qishini. Aha. Undan keyin shu birinchi o'qishini 2 oy qolganda o'qimay qo'ydi. Aha. Keyin shu men shu paytda aytdim. Shu o'qishda dedim, 2 oy qolganda o'qimading dedim. Endi dedim, buyog'inda dedim, o'qishga kira olmaysan, o'qiman bilmaysan deb aytganman unga. Xo'p, tushunarli. Hozirgi muammo nimada? Siz nima muammo bilan keldingiz? Hozir mening muammom mana hozir noyabr kelyapti, 1 yildan o'tayapti mana. Men bitta uyda yashagim bo'lak, qozon tovoqlarim hamma narsam bo'lak, aloqada yotibman, taqir edi. Va telefonda rasmlardan bor, qo'yibam beribman sizlarga. Muammo uy joy masalasi demoqchimisiz? Ha, men shu Xorazmda uyda buyoqqa pulni shu yerga sarflaganman. Men menga o'zimni mehnatlarimni qaytarib bersa bo'ldim. Boshqa bir cho'pim kerak emas. Bozorbek aka, demak, o'zingiz mehnat qilib, sotib olib, ko'targan uyingizga bugun ikkinchi ayolingiz da'vogarlik qilmoqda. Shuni aytmoqchimisiz? Shuni aytmayapman. Farzandi bilan birgalikda, to'g'rimi? Ha, shunday. Uy kimni nomida deb so'rayaptilar huquqshunosimiz. Uyni men uni yosh ko'rgandan keyin umuman men bunday muammo bo'ladi, bunday qiyinchilikka tushaman deb o'ylamaganman. Men shu bilan umrbod yashayman deb uni nomiga qo'yganman. Demak, uy ayollarini nomida. Ular sizni chiqarib haydayaptimi, chiq deyaptimi? Avvalo chiqarib yubordi. Chiqargandan keyin ayolning hammasining uyiga bordim, hammasining bog'alarining uyida bo'ldim. Ana shu hammasining bog'alari keyin kelib qo'shdi meni yana. Yarashtirdi, shu yerda bo'lib tursin deb. Balasi bilan ikkisi uyga kirsang o'ling chiqadi deb meni shunda bezovta qildi. Keyin men shu yerdan ketdim, men shu yoqda tinchgina yashin deb.
ayolingizni ammasini uyida yashayapsiz-a demak? Shunday. Hozir o'zingizni uyingizdan chiqib ketgansiz. Ha, uyimdan chiqqanman. Uyda hozir ayolingiz va uni bolasi yashayapti, to'g'rimi? Balasini ham qochirib ketdi Xorazmga. Bir o'zi yashayapti endi. Bola ham Xorazmda. Ayolning o'zi yashayaptimi hozir? Ha, balasi avvalgi otasini topib ketdi. Nima qildi? Avvalgi birinchi boyidan bo'lgan balatda birinchi otasini topib ketdi. Xo'p. Maqsadingiz nima? Uyga qaytib kirishmi? Men maqsadim uyimni bo'lib olishim kerak bo'lgan. Bo'lib olishingiz kerak-a uyni. Men uylanishim kerak. Men boshdan ruh hayotimni boshdan tiklashim kerak. Men uni balasidan tayoq yeb, unga chirganchi bo'lib yashashni istamayman. Balasidan tayoq yeb deyapsiz. U ayolni balasi sizni urganmi? Meni yekin marta urdi balasi. U urgan bo'y urgandan keyin ekspertdan o'tkazilganman. Balonga sotadan o'tkazganman u balani. Muhtaram mutaxassislar, ko'rinib turibdi. Oydin shunday vaziyat. Bizda bunday holat deyarli kuzatilmagan. Parda orti mehmonimizni sal eshitishlarida muammo bor va gap so'zlari ham shu sababdan bizga ham tushunarli bo'lmayapti. Lekin mavzuni umumiy holatda mavzuni mohiyatini bildik. Uy muammosi demak maqsudiniki. Avvalambor o'sha sizga bermoqchi bo'lgan savolim, hozir bularni gap so'zlaridan ko'rinib turibdiki, o'zlari olgan, o'zlari ko'targan, o'zlari mehnat qilib joy-joyiga qo'ygan uy joyini bugungi kunda ayol egallab turibdi. Bularni fikri bo'yicha, bularni aytishi bo'yicha o'z-o'zidan uy ayolning nomida va men bo'lib olmoqchiman uyni. Uylanishim kerak, demak yana oila qurish niyatlari bor. Tinch yashashim kerak, to'g'rimi? Shunday men aka. Bozorboy aka? To'g'ri. Shu ma'noda yordam so'rayaptilar. Savolga javob berishdan avval ayrim holatlarga oydinlik kiritish kerak, ayrim detallarga. Hozir ularni yetishlari bo'yicha birinchi turmush o'rtoqlari vafot etgan, undan keyin hozirgi ayollarga uylangan va uzoqroqda yashash maqsadi uchun uy olganlar. Va uy olgan paytda yer deyaptilar. Yer sotib olganman deyaptilar. Endi qonun nuqtai nazaridan oladigan bo'lsa, yer birinchidan sotilmaydi. Endi ustidagi mulkka sotiladi asosan. Qalani sotib olganmi? Xo'sh, shoshmang. Marhamat. O'sha qanaqa holatda sotib olingan avvalambor unga oydinlik kiritish kerak. Keyinchalik mana ikkinchi turmushi bo'ladigan bo'lsa, bu ikkinchi turmush qonuniy nikohdan o'tganlarmi yo'q, nimaki hozir mulki bo'lish masalasi ketyapti bu joyda. Ya'ni o'sha turmush o'rtoqlarini keyingi turmush o'rtoq gaplari bo'yicha turmush o'rtoqlar nomiga rasmiylashtirilgan bo'lsa, endi oila kodeksida umumiy mulk degan tushuncha bor. Har bir oila a'zosini o'zini mulki degan tushuncha bor. Endi buni farqlab olish uchun avvalambor o'sha birgalikda qurilganmi yoki birgalikda qurilmaganmi, nikoh bormi yo'qmi, bu narsalarga oydinlik kiritish kerak avvalambor. Shuning uchun men mehmonimizga bir ikkita savol bermoqchi edim, agar ijozat bersanglar. Etinchi o'sha birinchi uyni sotib olish holatiga oydinlik kiriting, uni endi o'ziga yarasha tartibi bor. Shu notarial tartibda sotib oldingizmi yoki ishonchnoma orqali sotib oldingizmi? Qanaqa holatda sotib olgansiz? Shunga oydinlik kiriting. Uyni men pasilka buni ko'cha to'g'ri kelganda shu ko'chaga qarab uyni sotib oldim. Mana keldingiz, yerni sotib oldingizmi yoki yerni ustidagi mulki bilan sotib oldingizmi? Biron bir qurilish bormidi yerda? Qurilish yo'q edi. Yerni qari yerning o'zini sotib olganman. Qurilish yerni o'zi bor edi. Bu yer kimning nomida bo'lgan, to'g'rimi? Uni nomi boshqa bir nomida bo'lgan. O'sha boshqa bir odam sizga yerni to'g'ridan to'g'ri qonun nuqtai nazaridan sotib sota olmaydi, siz sotib ola olmaysiz. Endi bo'lishi mumkin yerga nisbatan agar ularda o'sha hokimiyatni qarori bo'ladigan bo'lsa, qurilishga ruxsat beradigan bo'lsa, faqatgina siz ularning nomidan ishonchnoma orqaligina boshqarishingiz mumkin. Shunaqa bo'lganmi? Qanaqa bo'lgan holatingiz? Bunaqa bo'lmagan. Men uyning egasi bilan shunday gaplashdim. Palonni berdim-da, oldim. Keyin olgandan keyin mana siz uyni qurdingiz. Tegishli tartibda uyni o'sha hokimiyat orqali egalik huquqi deyiladi, egalik huquqini oldingiz. O'sha turmush o'rtog'ingiz nomingizga oldingizda yoki avvalgi yer egasining nomiga olganmisiz?
Avvalgi satgan egasi shunday menga sotdi, keyin men uyni ko'targandan keyin kadastr qilib oldim. Ha, birinchi o'sha yer qurilishlarni qurilish bo'lgandan keyin yerni egasining nomiga egalik huquqi olingan va undan keyin u egasidan turmush o'rtog'ingizga oldi sotdi bo'lganmi, nima bo'lgan? Qanaqa harakat bo'lgan? Hadiya bo'lganmi? Yo, oldi sotdi bo'lganmi, nima bo'lgan? Uyni ko'targandan keyin to'g'ri menga kadastr qilganman. Qonunchilikda o'sha ko'chmas mulkka nisbatan oldi sotdi shartnomasi qonunda belgilangan tartibda amalga oshirilishi shart. Ya'ni u albatta notarial tartibda bo'lishi kerak. Birinchi sharti, ikkinchi sharti o'sha davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lishi kerak. Ana o'shandan keyingina qaysidir shaxsga egalik huquqi bo'ladi. Agar shu shartlar bajarilmasdan og'zaki ravishda amalga oshirilgan bo'lsa, siz aytayotgandek tilxat asosida amalga oshiriladigan bo'lsa, bu qonun nuqtai nazaridan egalik huquqi vujudga kelishi mumkin emas. Oldi sotdi hisoblanmaydi. Shuning uchun men hozir siz mulkka ertaga men yarimini bo'laman deganingiz uchun men shu narsaga oydinlik kiritmoqchiman. Avvalambor bunaqa da'vo bilan chiqa olasizmi yoki chiqa olmaysizmi? Shunga oydinlik kirita olish kerak. Hozir o'sha mulkka nisbatan qo'lingizda qanday hujjat bor? O'shalarni ko'rib turibman, biz bir to'xtamga kelishimiz mumkin. Hujjatlar olib kelganmisiz? Hujjatlarni olib kelmayman, men ishlayotgandan keyin ulatib qo'yaman deb aytganmanda. Endi agar hozir biz egalik huquqi kimdaligini haqiqatdan ham turmush o'rtoqlarining nomlaridami yoki hali ham o'sha oldingi yer egasini nomidami? Shuni bilarsiz. Hech bo'lmaganda. Egalik huquqi turmush o'rtog'ingizdami yoki oldingi egasidami? Turmush o'rtog'imda u. Turmush o'rtog'ida. Mayli, endi shunaqa ham deylik, qanday o'tgan bizga endi qorong'i. Qonunan nikohda. Turmush o'rtog'i. Endi bitta joyga oydinlik kiritishimiz kerak. Siz bu hozirgi o'sha ikkinchi turmush o'rtog'ingiz bilan mana mana shu mulk egalik huquqi olgunga qadar oldi sotdi bo'ldimi, nima bo'ldi bilmadim. O'sha mulk ularga o'tgunga qadar nikohda bo'lganmisiz? Qonuniy nikohda, ZAGSdan o'tganmisiz? Nikoh. Ha? O'tmaganman nikohdan. Ha, o'tmagansiz. Degan odam bu. Ana endi agar biz qonuniy to'g'ri bularni hozir tushunsa bo'ladi. Lekin bular garchi o'sha barcha mehnatni qurilishi o'zini yonidan qilgani bilan lekin bu boshqa bir o'sha yer egasining nomidan qurilishli bo'lgan ishonchnoma asosida bu odam hozir bu yerga nisbatan qonun nuqtai nazaridan hech kim emas. Endi boyaga aytmoqchi bo'lganim umumiy mulk har bir oilani o'zini mulki degan to'xtaladigan bo'lsak, agarda qonun nuqtai nazaridan oila kodeksiga asosan agar kimni nomida bo'lishidan qat'iy nazar qonuniy nikohda bo'lib turib er yoki xotin birgalikda turmush jarayonida qurilgan mulk umum mulk hisoblanadi. Garchi u turmush xotinning nomida bo'lsa ham yoki bo'lmasa erining nomida bo'lsa ham. Lekin bu uchun birinchi navbatda har ikkalasining o'rtasida nikoh bo'lishi kerak. Va birgalik qonuniy nikoh bo'lishi kerak va birgalikda shu qonun nikoh davrida qurilgan bo'lishi kerak. Ana shu paytda yo ikkalasi er xotin o'rtasida umumiy mulk egasi bo'ladi. Ya'ni er ham xotin ham bunga teng barobar huquqqa ega bo'ladi. Endi bularning holatida, hozir bularning holatida garchi o'sha qurilish ishlarini qahramonimiz bajargan bo'lsa-da, lekin hozirgi kunda mulk egaligisi mutlaq turmush o'rtoqlar. Hattoki bular qandaydir da'vo bilan chiqishga ham qonun nuqtai nazaridan haqli emas. Nimaki yana bitta narsa aytishim mumkin, endi tomoshabinlar aytishim mumkin, yo'q, bu birgalikda qurilgan bo'lsa, o'sha hissasini qo'shgan bo'lsa, birgalikda topilgan mulk deb topish mumkin deyish mumkin, lekin bitta joyi bular o'zini ixtiyori bilan, o'zlarini xohishi bilan turmush o'rtog'iga ixtiyoriy ravishda o'tkazib qo'yganlar. Ana shu tarafi ham bor. Endi yana bitta narsaga oydinlik kiritaylik, siz biron mana shu nizo masalasida biron bir da'vo bilan fuqarolik sudiga murojaat qilganmisiz? Biron bir da'vo bilan shu uy masalasida. Jambayga 2 marta arz qilganman, Jambay sudiga. Ha? Jambay ajrim sudiga 2 marta. Xo'p, nima da'vo bilan chiqdingiz? Shu ajrim bo'yicha chiqqanman. Yo, ajrim emas. Qanaqa ajrim? Nikoh yo'q, qanaqa ajrim to'g'risida gap bo'lishi mumkin? Uyni bo'lib olish uchun. Ha, uyni bo'lib olish uchun chiqdingiz. Da'vo bilan mol-mulkni bo'lish haqida da'vo bilan chiqdingiz. Xo'p, qanaqa natija bo'ldi? Sud qarori qanaqa bo'ldi? Buni natija bo'lmadi undan. Sizni da'vo siz da'vogar bo'lib chiqdingizmi?
Men da'vogar bo'lib chiqdim, lekin xotiningiz o'sha turmush o'rtog'ingiz javobgar bo'lib o'tgan. Ha, shunday bo'ldi. Da'voingiz qanoatlantirildimi, rad qilindimi? Xo'p, natija bo'lmadi unda. Rad qilindi. Sabab? Bunday qaror para hech qanday nima chiqmadi. Rad qilganda, endi men tushunishim bo'yicha da'voingiz rad qilgan, boyagi men aytgan holatga ko'ra. Bozorboy aka, endi mana shu o'rinda biz muqaddas dinimizni ko'rsatmalarini ham mana shu o'rinda eslab o'tishimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda agar biror bir insonga qarz beriladigan bo'lsa, albatta guvohlar yordamida faktubuhu o'sha narsani yozib turib, keyin berilishligini yaxshi ish deb oyat karimalarda o'zi baholab bergan. Bu hozir xuddi shu ko'rinish. Ya'ni bular bamisoli ayollarga o'sha narsani go'yoki nomiga o'tkazyaptilar-u, lekin mol-mulk bular neki? Va mana shu narsa qonuniy, demak mana shu Qur'oni Karim oyati go'yo har bir inson tan oladigan darajadagi qonuniy ko'rinishda yozilib turib, guvohlar ishtirokida keyin u narsani topshirilishligi bu shariatimizni ko'rsatmasi hisoblanadi. Agar biz bu ko'rsatmaga amal qilmayotgan bo'lsak, bu bizning aybimiz. Chunki bizga ko'rsatilgan yo'l yo'riq va o'sha qonunlarimiz ham shu narsani taqozo qiladiki, o'sha qonunan agar inson haqli bo'lsagina o'sha o'zi haqli deb bilgan narsani olishga imkoniyati bo'ladi. Aks holatda faqatgina o'sha boshqalarga tushuntirishdan narga o'ta olmaymiz. Biz bu o'rinda mana shu narsani guvohi bo'lib turibmizki, endi har qanaqa ishda mana shu shariatimiz ko'rsatgan bir yo'sinda biz bu narsani albatta ijro qilishimiz kerak. Ya'ni oldi sotdimi, qarz oldi berdisimi yoki biror bir insonning nomiga biror bir narsa olinyaptimi, biz oxirini o'ylab ko'rishimiz kerak. Shuni qachondir men qaytarib ola olamanmi o'zim uchun? Kerak bo'lgan vaqtda nizo kelib chiqadigan bo'lsa, men bundan quruq qolmaymanmi? O'sha hamma tomonlama o'ylab ko'rilish kerak o'z aslida va shunga qarab qaror chiqarish kerak edi. Afsuski, mana shu narsani aksini ko'rib turibmiz biz. Afsus, shuni aksi va Gulnora opa, Azizbek, endi bularda ishonch bo'lganda o'sha ayolga nisbatan, o'sha ayolga bo'lgan munosabatlari, mehr muhabbatlari sababli bular o'sha ayolga ishonganlar va o'sha ishonchni suiiste'mol bo'lganligini ko'ryapmiz desak ham bo'ladi. Endi hech bo'lmaganda, mayli, ishongan bo'lishlari mumkin. Mayli, turmush quryaptilar. Naliga turmush o'rtoqlari vafot etgan. Deylik, vafot etgandan keyin boshqa turmush qurishga haqli. Oldingi turmushchilari qonun nuqtai nazaridan bekor bo'ladi. Lekin o'sha mulkka turmush o'rtog'iga o'tkazishdan avval hech bo'lmaganda qonuniy o'sha ZAGSdan o'tganlarida aynan shu mulkka nisbatan bu yarmiga o'sha o'rtadagi mulk sifatida bu ham bir qandaydir huquqqa ega bo'lgan bo'lardi. Mana hozir o'zlarining gap so'zlaridan, siz aziz mutaxassislarning fikrlaridan ko'rinib turibdiki, bular hozir hech qanday bir qonuniy tomondan da'vogar ham bo'la olmaydilar va o'sha uyni ola olmaydilar ham. Faqat bitta yo'li bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Biz ayollar bilan bog'lanib, bir insoniylik nuqtai nazaridan, qandaydir bir odamiylik tomonidangina suhbatlashib, vaziyatga ham oydinlik kiritib, ham imkon qadar agar qo'limizdan kelsa Bozorboy aka, faqatgina shu orqali yordam berishimiz mumkin. U uchun endi bu yerda bitta narsa, o'sha avvalambor qonun emas endi bu yerda insonni o'sha vijdoni. Vijdon. Insof deymiz, avvalambor har bir insonni o'zini insofi bo'lmasa qiyin masala deymiz. Endi bu yerda bitta narsa, o'sha hozirgi qahramonimizni turmush o'rtoqlarining insofi, vijdoni. Endi bular ham sal bo'lsa ham o'sha kim tomonidan mehnat qilingan, kim tomonidan bu narsa qurilgan, bu kimning orqasidan bu mulkning egasi bo'ldi degan savolni vijdonidan o'tkazish kerak. Ana o'sha joyda o'sha vijdonga sal ozgina quloq solsagina qandaydir natijaga erishishlari mumkin. Endi u inson ozgina o'ylashi kerakda, hozir haqiqatda ham mana yerni olgan vaqtlarda siz aytganingizdek bir huquqiy hujjatlarga ega bo'lmagan va bular ishonch bilan ayollarning nomlariga o'tkazganlar, insonni o'ziga buyurmagan joy bu ayolga hech qachon buyurmaydi-da. O'sha siz aytganingizdek iymonini, vijdonini uyg'otuvchi bir holatda gaplashib ko'rish kerakmi, tushuntirish ishini olib borish kerakmi? Har qalay bu insonni o'sha joyga mehnati singanini, haqqi borligini
o ayolga tushuntirib ko'rish kerak. Ular ham mana shu murojaatlarni kuzatib va aksariyat murojaatlar asosida ko'rsatuvlar tayyorlaganimizda ham guvohi bo'lib boryapmiz. Bunday holatlar kam uchramayapti-da, uchrab turibdi. Mana shunday holatlar o'zganing mulkiga da'vo qilish, o'zganing mulkini osongina egallab olish holatlari deymiz-da, mana shunday holatlar kam emas, uchrab turibdi va ijodiy guruhimizdan iltimos qilamiz, bizni Bozorboy akani ayollar bilan ulab berishlarini, ular bilan suhbatlashgandan keyin vaziyat yana ham oydinlashadi. Bozorboy aka, ayolingizning ismlari nima? Muqaddas. Muqaddas opa bilan bizni bog'lab bering. Va ungacha Akmal sizga bitta savol bermoqchiman. Pedagogsiz. Hozir fikrlarni boshlaganlardagi bitta gap so'zlari nafaqat menga, barcha ekspertlarga, teletomoshabinlarga ham ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. O'zlarini farzand yo'q, farzand sifatida o'sha ayolni o'g'lini qabul qilganlar va ikki marotaba o'sha bola necha yosh u bola hozir? Bola 92 yil. 92 yil bola. İki marotaba qo'l ko'targan deyaptilar. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmatdor. Lekin men jarohat oldim, ekspertdan o'tganman, bir lazimlarim bitdi. Kechirasiz, quloqingizni eshitmay qolishiga ham o'sha bola sababchimi? Ha, quloqim orqasini o'rtda, shundan keyin quloq kallam yaxshi kallab. O'sha bolani urganidan keyinmi? Urgani ham sababmi? Ha, hammasi. Davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muqaddas opa, sizmisiz? Ha, men. Yaxshimisiz opa? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Uzr, sizni oilaviy telekanali oilamin darajasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Maqsadimiz, niyatimiz faqat ezgu. Aha. Bozorboy akani bilasiz-a, turmush o'rtog'ingiz. Ular bizga murojaat qilganlar va bugun studiyadalar, yonimizdalar. Sizga bo'lgan ishonchlari, mehr-muhabbatlarini e'tirof ettilar. Yaxshi niyatda, ezgu maqsadda turmush qurganlaringizni ham aytdilar. Va lekin bugun o'rtangizda ozgina tushunmovchilik, kelishmovchilik aynan uy masalasida bo'layotgan ekan. Sizni aynan mana shu fikrlarga munosabatingizni bilmoqchi edik, opa. Muqaddas opa. Kechirasiz, so'rasa bo'ladimi? So'rang. Nimani so'ramoqchisiz? Uy masalasida nima deb gapirdi? Bozorboy akami? Ha. Uy joyini bular ikkalangizni baxtli yashashingiz uchun yerni sotib olganlar va yaxshi niyat bilan uy joy ko'targanlar. Sizni nomingizga rasmiylashtirilgan bu uy joy va bugungi kunda bular o'z uylariga, o'zlari mehnat qilib ko'targan uylariga sig'mayotgan ekanlar. Chiqaribsiz uydan, to'g'rimi? To'g'rimi Muqaddas opa? Yo'q. Qanday holat bo'lgan? Siz qanday izoh berasiz? To'g'ri, uyni birga solganmiz. Xo'p. Yaxshi niyat qilib turmush qurganman men ham. Uyni birga solganmiz. Men uni quvib chiqarganim yo'q. O'zi bosh olib chiqib ketdi. Faqat borib meni quvib chiqardi deb hammaga meni yomonotli qilib qo'ydi. Mayli dedim. Nega bosh olib chiqib ketdilar? Ketmadim, ishga ketganman. Ishlashga ketganman deyaptilar. Yo, mayli, ishga borib kelirdi, u paytlarda ishga borib kelirdi. Ishga borib kelgani aytmayapman. Muqaddas opa, sizda bitta savol bor-da. Muqaddas opa, sizda bitta savol bor-da. Har bir narsani o'zi aslida tub negizini isloq qilinsa va o'z-o'zidan har bir narsa joyiga keladi. Birinchi o'rinda biz gapirishimiz kerak bo'lgan avvalgi gap taklif o'zi asli boshqacharoq bo'lish kerak edi. Nahotki umid bilan mana shu qurilgan turmush nikohni davom ettirishlik, masalan yoki yarashishlik imkoniyati yo'qmi o'rtalarda, shunchalik bir nafrat qo'zg'atadigan darajada munosabat bo'ldimi? Yoki boshqa oilalar kabi qanaqangidir bir tushunmovchilik holatlari yuzaga keldimi? Balki o'sha holatni to'g'rilashlik, isloq qilishlik yo'li bordir. Nima deysiz? Hamma narsani to'g'rilasa bo'ladi. Xo'p, nima o'rtalaringizda bir ziddiyat yuzaga kelib qoldi? Bir-biringizni tushunmay qoldinglar. Siz haqingizda yomon fikr gapirmayaptilar. Aslida olib qaraganda umid bilan turmush qildik,
farzandlariga qo'limizdan kelgancha bir e'tibor berdim va shunga o'xshagan holatlar bo'lyapti bularning asosiy gaplari. Xo'p, ana shu o'rtada nima narsa asosan kelishmovchilikka sabab bo'ldi? Mana shu narsani bartaraf qilish yo'li yo'qmi? Shuni men ham harakat qildim. Nega nimaga shunday bo'lganiga men ham o'zim ham hayronman. To'g'risi hech qachon endi hamma oilada ham bo'lib turadigan narsa, o'tib ketadigan narsalar bo'lib turardi, lekin bu darajagacha bormasdi. Muqaddas aka, buni yaxshi tomoni bordi. Qarang, sizga ba'zi narsalarni keltiraman. Mana siz o'zingiz ham e'tirof etyapsiz. Ya'ni mana shu uy joyini birgalikda solganmiz deyapsiz. Shu gapingizga qaraganda turmush o'rtog'ingizning ham qanchadir hissalari bor bu joyda va endi kelajakda mana shu holat davom etadigan bo'lsa, o'zingizni vijdoningiz ham qiynaladi qachondir. Ya'ni mana shu birgalikda yashagan bir insonning mol-mulki menda qolib ketdi, o'zi ko'chada qolib ketdi deb turib yillar o'tganidan keyin mana shu fikrlar sizni ichingizni qiynaydi opa. Mana shuning uchun keling bugungi kunda mana shu narsani ijobiy tomonga hal qilaylikda. Mana shu o'rtani isloq qilib, bir-biringizdan o'tgan kamchiliklar bo'lsa, har birimizda ham bor. Xomsiyonga ham bandamiz deb gapiramiz-ku. Shunaqa holat bo'lsa, mana Bozorov akamiz yonimizda o'tiribdilar. Bular o'zlarining ayblariga iqror bo'lsalar, siz o'zingizning ayblaringizga iqror bo'lsangiz-da, mana shu o'rtada topilgan mol-mulk uy-joyga birgalikda egalik qilsanglar, nima deysiz shu narsaga? Men ham shu gapni aytganim uchun, shu gapni men ham aytganman. Unga uydan chiqib ket demaganman. Men ham yarashish uchun bir necha marta oldiga kirganman. Xo'p. O'tgan narsa o'tib ketdi. Kechirim so'rab oldiga kirganman. Xo'p. Mendan ham o'tgandir. O'tar, hamma ham bo'lar, hammada ham bo'ladi. Albatta. Aytgansa ham tushungan banda. Albatta. Men ham navbatchilikda ishlab kelaman. Charchab keladigan paytlarim bo'ladi. Asabim buzilib kelgan paytlarim bo'ladi. Endi shu paytda biror narsa deb bir narsa degan bo'lsa, biror narsa deb qattiq ko'ngliga gap tegadigan gap gapirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Kechirim so'radim, bir necha marta oldiga kirdim. Unda yashamay, shuncha yil yashab endi to'g'ri kelmaydi. Ana qildim, oldiga kirdim. Lekin endi sen bilan yashamayman. Xo'p, opa, bular olamani ketaman deb o'tirgan odam. Endi men yana nima qilishimni o'zim ham bilmayapti. Xo'p, bular qaysi ayblarini isloq qilsalar, siz bu insonni hozir ham kechira olasiz. Chunki kechirish erta kech yo'q albatta. Bular kechirgan. Men oldin ham kechirganman. Hozir ham kechirib o'tiribman. Kechirmaganda kelgan paytda uyga kirdirmasdim men. Shuncha gap so'zdan keyin uyga kirdirmasdim men uni. Lekin men hammasini kechirganim uchun kirdirib o'tiribman. Lekin u meni hech qachon kechirmayapti. Kechirish xohlamayapti. Uyni bo'lib ketaman bo'lib turibdi. Uning maqsadi uyni bo'lib sotib ketish bo'lib turibdi faqat. Men uni men uy joyni bermayman deyayotganim yo'q. Kelib yashayursin. Bemalol hech kim hech narsa deyayotgani yo'q uni. O'zi ishdan keldi, o'zini o'zi alohida qilib oldi. Hamma narsani alohida qilib oldi. O'zi yotdi, o'zi turdi, xohlasa ishga ketdi, xohlasa keldi, hech narsa bilan shu oldiga kirib gaplashaman deb oldiga kirgan paytimda so'kib haqoratlab chiqaryapti meni. Muqaddas opa, maylimi bir ikkita narsaga oydinlik kiritsak. Men agar sizning gaplaringizdan tushungan bo'lsam, siz bu inson bilan birga yashashga e'tirozingiz yo'q. Kamchiliklar, xatolar o'tgan, lekin siz niyatingiz bor. Shunaqami? Eshityapman. Yashash niyatingiz bor, Bozorov aka bilan. Men yashash niyatim bor, lekin o'zi xohlamasa men endi uni qanday majbur qilib olib o'tiraman? Yashash niyatingiz bor, lekin mulk masalasida ham siz e'tirozingiz yo'q. Masalan, birgalikda qurganligingizni ham e'tiroz etmayapsiz. O'sha bularni ham qaysidir ma'noda xizmati borini ham siz ham e'tiroz etmayapsiz. Mulkka nisbatan ham hech qanaqa bir birgalikda boshqarishga sizda e'tiroz yo'q. Shunaqami? To'g'rimi? Men yarashmayman degan. Men yarashmayman deyaptilar. Oilani tiklab, yana birgalikda yashasangiz bo'lmaydimi? Hozir gap so'zlardan ko'rinib turibdi, unaqangi yomon ayolga o'xshamayaptilar-ku. Menga qarang, meni
9'da malımda kurttu, gülümlerime içe kurttu, yutu alakaydı. Hemmesini özü ayıp kurttu. Hemen esemde ayıp kurttu bizi. Hemen ersengizini sattılar mı? Ayıp kurttu, ayıp. Ha, Allah'a da kadar. Özlerine ol oldular mı? Şunu dedim akşamı siz. Bitti köyüne gülümden, bitti kattan tam bir atıp ben miydim. Devam ya, hazır bana ikiye bölüş, mal mülkü ikiye bölüş kimden çıktı? Sizden çıkarttı mı? Yok ki turmuş ortağınızdan mı? Bazar Vayke'den çıkıyor. Bazar Vayke'den çıkadığında bunu diyebilirim olsa, kanaklı olur. Ben yakalayayım, muhtarım basavcı. Tabii. Bunun balası, Samarkand'da maşin aydın ben deyip, iki de malı uğurlap satı vergen. İki de malı uğurlap satken ne ki şu, oca malı ben cahine koyduysam, ben malımın eşim olmasın, böyle beter deyip, bana çöp çıdı balası. Şundan ki beya getirip gitti. Şunu Şubat'ta, balam yuvatken olsa emin önüne koyama. Ama ki yaşıp gitmemizi balasını sel toktatıp, sel milletken de mi basılarsa oydum. Kayta nabarot balasını kurdurdum beni. Nige bala İngizge, turmuş ortağı İngiz'ini urdurdu İngiz? Beni... Mukaddes apa? Allah'ım beni aytayla balamda urdurganım yok. O aldınıge, aldınam cencel bugan peytlerde. Evvelgilerini indi mi yapırmaya koyuyorum, meyli. Gep kırt tarp getirdim, meyli yapırmıyım ben. Aldınam balam balta bile başını yorgan urup, yüge kırdırmıyım ben diye. Beni hem köçede koyacağım ben, meyli hamasını çekeceğim ben. Bunlar sizge uylengen peytlerde, Mukaddes apa, bunlar sizge uylengen peytlerde, ortayla da kanaka şartlanma bölgen, farzantlar bu arası da. Çünkü o şey... Bu arası da, ben onunla doğru geçirerse yapmanızı böyle yapmam, ben onunla aitken ben. Mayli farzandli bo'lmagan ekansizlar. O'tirgan qiz bo'lsa ham, mayli yosh qizlar ham tegadi. Boshqasiga bolasi yo'q ayolga uylaning. Ertaga bola kattargandan keyin gapirsangiz, bitta gap qaytarsa ko'nglingiz og'ir botadi. Aytgansiz, qilmasangiz jahlingiz chiqadi. Bola degan baribir katta yosh bola bo'lib turmaydi-ku, to'g'rimi? Kattargandan keyin o'zining fikri bo'ladi, o'zining bosh dunyo qarashi bo'ladi. Shunaqa deb aytganman men. Men o'zimni xarakterimni aytganman. Men shunaqa oila uchun yuguradigan odamman. Ishlayman oilam uchun hamma narsani qilaman. Birodan orqada oldinga chiqib ketmasam ham orqada qolmayman. Shu bolani yaxshilab tarbiya qilib, o'qitib, odam qilamiz. O'g'il bola ertang kattargandan keyin yomon yo'lga kirib ketadi. Yenaning, onaning kuchi yetmay qoladi. Menga hech narsa shart emas, chunki ishim bor, qo'limda ishlab tursam, hamma uyli joyli ham, hamma narsal bo'la olaman. Lekin o'g'il bolaga ota tarbiyasi kerak deb men tekkanman, unga rozi bo'lgan. Ha, rozi bo'lganlar. Demak, o'sha farzandni qaramog'ida ushlab turishga bular rozi bo'lganlar, nikoh avvalida, shundaymi? Ha, rozi bo'lib uylanganlar. Endi bolangdan voz kechsang, sen bilan yarashaman deb menga shart qo'ydi. Siz bolangizdan voz kechsangiz. Muqaddas opa, yana bitta savol. Mana hozir qanaqadir bir qaysar ohangda kechirmayman deyaptilar-da Bozorboy aka. Siz bular kechirmaydigan bir aybli ish qilmaganmisiz? Ayb ish qilgan. Aybimni aytsin, bo'ynim betimga aybimni aytsin. Ayb ish qilganim bitta bolam bitta xato qilganki, shu o'g'lim xato qildi, men shuni o'zim ham bilmay qopman. Endi u ham qo'rqqanidan ana qulam o'rniga qo'yib qo'yaman deb qo'rqqanidan aytmagan, lekin men uni to'g'ri bitta emas, ikkita emas, bittagina buzov sotilgan, bittagina buzovni sotgan. Keyin u buzov sotgandan keyin men uni o'g'limda uni bilganim yo'q edi. Shunday ekan uni tentirab yurmasin deb olib kelib qo'ydim degan. U yoqda ana hojatxona, ana shunaqa mayda qurilishlarni qildirdimki, agar ustaga pul berib qildirganimda ikkita molning puli ketardi, bitta molning bitta buzov sotgani uchun ana shu ishlarni qildirib qo'ydim. Endi to'g'ri oyoq bilan buzov o'rniga buzov kelmagan taqdirda ham shuncha pullik ish qilib qo'ydi u. Muqaddas opa, bu farzandingiz tomonidan qilingan xato bo'lyapti oilada. Xato. Men sizga oilada xato bo'lyapti, kechirsa bo'ladimi? Shuni bo'lmaydimi kechirib? Muqaddas opa, men kechirish mumkin. Endi bu har ikkalangizni o'rtangizda bo'ladigan narsa. Murosai madora deyiladi. Men sizga o'zingizga savol beryapman. Oiladagi ona sifatida, Bozorboy akani ayoli turmush o'rtog'i sifatida siz tomoningizdan birorta bir xato o'tmaganmi? Jiddiy xato bo'lmaganmi?
Meni betimga aytsin deyapman. Nima xato qilgan bo'lsam betimga aytsin. Balki men aytyapman. Javobini o'zingizga tashlab qo'yaptilar va Gulnora opa shu savolni Muqaddas opaga berayotganlarda siz ularni o'rniga allaqachon javob berib bo'ldingiz. Bor deb. Lekin nimaligini aytmadingiz. Qanday jiddiy xatolikka yo'l qo'ydilar Muqaddas opa? Bu qadar sizni ko'nglingizni og'irtadigan deymizmi, sovutadigan deymizmi? Lekin bolani xatosini o'zlari ham tan olib turibdilar. Ayol tomonidan sizga nisbatan qanday bir jiddiy xatolikka yo'l qo'yilgan? Ayolim, men balasini yaxshi tarbiyalab kelardim. Yanımda mehnat qilib ishlaverdi. Bundan keyin sen dedim mehnat etmedi, o'qishda ko'rinibdi, yashirib o'qishga yaşarıp polda verip ki balasını daha beter kullanırdı. Ki balasını o yüzden başka almaya kaldı. O şey, bozoraki huzuru kılınken işe ait yapsın mı? Oğullar kıyken Naco'ya işçi yapır yapsın mı? Şu mahsusi sebep? He. Başka sebep yok. Özlerde ne ayıp var? Rozgar'da ayıbı köp bulan. Ayıplar kette bunun. Onu özünü emmesin bağları hep geldi mi? Geldi mi? Karışın akıldı bu deyip. Ajralishga sabab bo'ladigan sabablar bormi? Ajralishga sabab bo'ladigan. Ayol tomonidan qo'yilgan xatolik nimada Bozorboy aka? Ayol tomonidan qo'yilgan xatolik meni atavop balani xotinni tergish haqqim bormi, yo'qmi shuni? Nima qilishga? Xotinimni balani tergish haqqim bormi, yo'qmi? Tergishga haqqingiz bor, farzandim deb qabul qilgansiz. Men shuni tergish haqqim bo'lsam, meni gapirmaydi bu xotin. Koy dedi. Demek muam o şey mesele fakat bala. Bari bir bala. Ha Bozorboy aka sizga. Bala terge mahcup. Bozorboy aka sizga bittasi. Kechirishingiz mumkin mi? Muqaddas opani sizden kechirim sorasalar, siz kechirishingiz mumkin mi? Men kechirmayman uni. Nima uchun bunchali kechirmayman deyapsiz? Birinchisi bozorga kechirardim. Men hozir 7-8 marta bo'lyapti. Men bera ko'chib kelganda beri shu 3 günden 4 günden milise gelir yine. Bozorboy aka uzur sorayman o, siz hazır aslida nochor holatdasiz. Siz bu kararı kabul qilishingiz kerak ve siz bu inson tarafga talpinishingiz kerak. O'sha siz aytayotgan molni o'zingiz ishlab topgan molni dunyoga ega bo'lishingiz uchun ham va oilangiz bilan munosabatni tiklash uchun ham kechirasiz. Siz ko'proq nochor holatdasiz, lekin qaysarlik qilyapsiz. Endi men sizga dinni gapirib beraman. Dinimizda masalan bir erkek kişi ayolga uylanadigan bo'lsa, mana shu ayolni boshqa erdan bo'lgan farzandlariga qarashlikka er majbur emas shariat nuqtai nazaridan. Lekin illo nikoh paytida shart qilib qo'yilsa, ya'ni kim o'sha sizga nikoh himga olaman, shu bilan birgalikda farzandlaringizga o'zim otalig'iga olaman, o'zim qariman deyiladigan bo'lsa, Bozorboy aka eshityapsiz meni, bu xuddi yetimparvarlik bilan tenglashtiriladi. Ya'ni jamiyatda begona bir farzandlarni boshini silab, shunga yaxshilik ko'rsatganingizda qanaqa ajr bo'ladigan bo'lsa, dinimizda shunga tenglashtirilgan. Shuning uchun o'zi aslida bu oliy janoblik, ya'ni bir ayolni o'zini qaramog'iga olyapti-da, farzandlari bilan birga olyapti. Juda ham oliy ish bu, lekin Bozorboy aka bilib qo'yingki, farzandlarda ham noqobillik bo'lib turadi. Har birimiz yoshligimizda xatoga yo'l qo'yganmiz. Shu jumladan ona hech qachon farzandini jinoyat qilishni xohlamaydi. Biror bir insonni mulkini o'g'irlashni xohlamaydi. Shuning uchun iloji boricha mana shu bolani kechirib, Bozorboy aka shu bolaga chiroyli nasihat qilib, ehtimol o'zini tavbasiga tayangandir. Oilangizni tiklasangiz, mana shu risoladagidek ish bo'ladi, siz tomoningizdan ham chiroyli olijanoblik bo'ladi. Mana qarang, bitta savol bo'ldi, Bozorboy aka. Mana siz hozirgi e'tirozlaringizdan ko'rinadiki, siz asosan o'sha farzandga nisbatan e'tiroz bildirasiz-da. Qanchadan qancha shu ayolingiz tomonidan sizga nisbatan qandaydir noxushlik yoki qandaydir tushunmovchiliklar bo'lganligini baribir aytmayapsiz. Endi bitta savol tug'iladi-da, deylik, o'sha nomaqbul farzand o'zingizniki bo'lganda nima qilasiz? O'zingizniki bo'lganda shu farzandingiz uchun xotiningizdan o'chalarmi deysiz yoki xotiningizni kechirmagan bo'larmi deysiz? Ajrashgan bo'larmi deysiz? Farzand o'zingizniki bo'lsa. Farzand o'zimga o'zim majburlashardim. Nima qilardingiz? Yashardim, o'tirardim.
Farzand o'zimdan bo'lsa majbur yashadim buni. Majbur yashardim. Bozor aka, endi qarang, ha, gapingiz. Hozirgi bitta narsaga e'tibor bering. Mayli, agar bu voyaga yetmagan, bir 14 yosh, 12 yosh deylik bir kichik yoshda bo'lganda sizni qaysidir ma'noda biz tushungan bo'lardik. Ertaga buni tarbiyasidan bir xavotirga tushayotgan bo'lishingiz mumkin yoki qaysidir noto'g'ri ishlarni qilib qo'yishiga javobgar bo'lib qolishidan sal tushungan bo'lardik. Lekin bu inson voyaga yetgan. 92 yilda o'z 28 yoshdagi odam mustaqil bir insonda u sizni hayotingizdan yoki onasini hayotidan boshqa joyga chiqib ham o'zini hayotini davom ettirishi mumkin. Nima uchun endi shu holatda siz voyaga yetgan bir hayotini o'zi boshqara oladigan insonni orqasidan o'sha yaxshimi yomonmi o'sha boshida tanlagan ayolingizdan voz kechyapsiz? Nega mana shu balani asos qilib qo'yyapsiz siz o'rtaga? Bozorbek Men bu balani qarg'anda men suyut deb yaxshi niyat qilib lekin meni tayoqimdan men shunda qo'lda o'laman deb yomon niyat qilgan emasman lekin. Bozorbek aka to'g'ri tushuning, biz hayotda o'ylagan har bir ishimiz bo'lavermaydi. Bu dunyo imtihon dunyosiligi shunda. Aynan biz o'ylagan narsani aksi bo'ladi dunyoda va mana shu narsa bilan sinalamiz. O'zi o'sha sinov degan narsa inson qalbi bilan yoqtirmagan narsani unga to'g'ri kelishligi. Demak, Bozorbek akaga shu narsa qalblarga ma'qul emas ekan, xuddi shu narsa bu kishiga to'g'ri kelibdi. To'g'ri gapiryaptilar. Masalan, o'sha ota-ona yoshligidan tarbiya qilgan farzandlar gohida o'g'irlik qilib qo'yadi. O'zini farzand, o'zini nasidan bo'lgan, yoshligidan tarbiya qilib kelgan, lekin qanaqangidir ko'chadagi bezor bolalarga qo'shilib qolib yoki yanglishcha fikr bilan shu ishni qilib qo'yadi va bola kechirilishga muhtoj. Agar biz unga imkon bermasak, agar biz uni kechirmasak, kechirasiz-u, masalan, hammamiz ham xatoga moyil insonmiz. Bozorbek akamizda mana shu o'rinda bir kechirish lozim edi. Ki hali ham bo'lsa Bozorbek aka mana shu farzandni kechiring. Maqsudun aka aytayotgan holat, ya'ni o'sha farzand balog'at yoshiga yetib bo'lgan, bunga xuddi yosh bolaga qilinadigan muomalani endi ko'tarmaydi bu bola. Bunga xuddi do'stlardek o'sha ishini noto'g'ri ekanligini misollar bilan tushuntirib, o'zingizni turmush o'rtog'ingiz bilan muomalangizni tiklab olsangiz, menimcha shu maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi balki. Endi yana bitta narsa, bular hozir har nima deydi, oddiy bir misol qilib aytganda, odam ikkita qayiqqa oyog'ini tiqib maqsadga erisha olmaydi-da. Qaysidir qayiq qaysi tarafga ketsa, baribir yiqiladi. Nimadandir voz kechish kerak. Bular hozir shunaqa sharoitdagi nimadandir voz kechish kerak. Yo o'sha mehnat bilan qilgan uy joydan voz kechish kerak. Yo bo'lmasam bolani tarbiyasi endi muhtoj emas. Yoki o'sha ayolni tanlab, o'zaro o'sha turmushini tiklab olib, umumiy mulk boyagi masalani qonuniy rasmiylashtirib olish kerak. Yomon xayollaridan, yomon fikrlardan voz kechishlari kerak. Albatta, bu yerda fikrni aytib o'tdilar-da hozir Shahlo. Bolangdan voz kechgin deb aytdim, deyaptilar-da. Hech qaysi ona Bozorbek aka farzandidan voz kechmaydi. Hamma narsadan voz kechsa ham, lekin u qanaqa ona bo'lishidan qat'i nazar u hech qachon farzandidan voz kechmaydi. Shuning uchun sizni eng yaxshi bir nimangiz, variantingiz deymanmi? Tanlovingiz. Bola kechirim so'rasa, kechirasizmi? Men kechirmayman. Endi Muqaddas opa yomon ayolga o'xshamayaptilar, mana hammamiz hozir muloqotda bo'lyapmiz. Yomon ayolmi, yaxshi ayolmi? Telefonda yozilgan nelardan so'rab ko'ring, bizning hammasining o'g'illarini so'rab ko'ring. Qanday ekan, men qanday ekanini ular aytadi. Endi u o'sha farzandni siz agar kaltaklagan bo'lsa, bu bitta u Muqaddas opaning aybi bo'lmasa kerak menimcha. Men yana qaradim. Menga uyni bo'lib beraman, bo'lib bermayman, shuni aytdim bo'lgani. O'zimni minnatim. Marhamat. Men boshqa kerak emas, yarashish, parash hech narsasi kerak emas menga. Tushunarli. Turibmizda, hozir vaziyatni qarasak 92 yil yigit ekan-a. Birinchidan Bozorbek aka tomonidan turmush o'rtoqlariga farzandingdan voz kech. Albatta bu holatni o'zi o'sha har qanday onaga aytsa, mana opa aytib o'tdilar,
vajohatga keltiradi ayolni, o'zidan chiqaradi, quyush qondan, ramkadan chiqazadi bu narsa. Birinchisi, ikkinchisi 92-yil yigitni tarbiya qilishga menimcha kech bo'ldi. Kech. Endi uni unday o'tirma, bunday ketma, u yoqqa borma, bu yoqqa qilma degan gaplar endi bu yigitga ham to'g'ri kelmaydi. Jonidan o'tgandan keyin u ham kerak bo'lsa, samanga otamasdan degan gapni qilgandir, boshqa qilgandir. Shunga ko'ra men psixolog sifatida yechim nima ko'ryapman? U yigit 92-yil bo'lsa 28-ga kiribdi. U yigitni allaqachon vaqti bo'libdi boshini ikkita qilib qo'yish. Uylantirib qo'ysa o'zi bilan o'zi o'lib ketadi. Bozorov akaga umuman ziyoni ham, zarari ham, foydasi ham tegmaydi u bolani. Uylanganmi yo'qmi bola? Menga bor qo'y. Muqaddas opa. Foydasidan zarari ko'p ekan u bolani. Bir minutga mumkinmi? Marhamat. O'g'ilni uylantiramiz deb men harakat qilayotgandim. Mayli endi o'g'limga ham gapirganman. Mayli otang o'gay bo'lsa men tuqqoningman. Men shu bilan yashab kelyapmanmi? Men aytganimni qilgan. Endi katta vaqtida tarbiyani bera olmagani, uni bekorga men berib qo'yganim yo'q, uni xolasinikiga bekorga berib qo'yganim yo'q. Shu paytda qo'shnilar bilan janjal bo'lib, endi yangi borganmiz, uncha tanimayman, boshqa qilmayman, qo'shnilardan bolamni qo'shni bolalari urib, boshqa qilib o'zimni ham urib, bansalarga yotib chiqqanman. Sotlashganmiz. Keyin majbur bo'lganman shu bola tinch yashasin, bola tinch bo'lsin deb shu paytda ham yo'q, bolani o'zim boqaman, o'zim tarbiya qilaman deb qo'limdan olib qololim, olib qolmadi shuni. Berverishimga rozi bo'ldi shunga. Keyin xolasinikida yurib, bola endi sal tarbiyasi baribir erkak odam tarbiyasini olmagandan keyin bolaning tarbiyasi buzildi. Baribir aytgansa 12-13 yashar bola bo'lganda mayli edi. Keyin 15-16 yoshga balog'at yoshiga yetgandan keyin qaytib kelib turibdi. Endi uni boshqarib ham bo'lmaydi, boshqa ham qilmaydi, kuchi ham yetmaydi. Unda ham ish u bolaning tarbiyasi bilan ham, bola bilan ham faqat bolani bola bahona menga uylanib oldi-yu, keyin bola kerak emas. Endi katta men aytdim, to'xtang. Toza kelishmasangiz mayli, bu ham bu ham farzand, mayli orqasidan farzandim bo'lganda ham mayli edi deyman-da. Bekorda gap bering. Orqasidan boshqa farzandim, o'zidan farzand bo'lganda mayli shu bolaga bor o'zini yo'lini o'zini topib ketib oq yo'l berib chiqarib yuborgan bo'lishi mumkin edi uydan. Lekin boshqa farzand men ham yaxshi niyat qildim, bitta o'zi o'smasin shu bolani, orqasidan singlisi bo'lsin, ukasi bo'lsin deb yerga tegdim men ham. Boladan ketishga ham tayyor bo'lgan. Endi bittagina bola shu xudoning peshonamga bergan, endi uylan, men unga aytdim, uylantirib ro'zg'orni alohida qilib qo'yaylik, o'zi bilan o'zi bo'lib ketsin. Ikkovi kichkina yashayveramiz dedim, lekin unga ham ko'nmadi. Endi boshidan gaplaridan ko'rinyaptiki, boshidan baribir bolani olish, tarbiyalash niyati bo'lmagan. Endi tarbiyalash niyati bo'lmagandan keyin uni munosabati qanaqa bo'lishi mumkin otaga? Kuchim yetmayman, qaytib bermayman. U bola urgan deyam, u men faqat meni himoya qilgani uchun himoya qildi. Faqat buni o'zi unga tashlandi, bu o'g'lim itaravordi, o'zi gavdasini ana qilolmay devorga urilib yiqildida. Mayli urgan taqdirda ham, o'g'lim urgan taqdirda ham, endi har safar meni shunchib ko'rlab, haqoratlab ko'rilib yurgandan keyin endi bola ham ko'rib turgandan keyin chidolmaydida. Qaysi bola ana qiladi endi? Yosh paytida mayli hech narsa qilolmaydi. Katta bo'lgandan keyin endi yo'q, tuhmat qilib qishloqqa borib hammaga oilaning sirini ochib tuhmat qilib quvib chiqarmagan joyga quvib chiqardi dedi, urmagan joyiga urdi dedi. Keyin endi hech kim hali ham quvib chiqarganim yo'q. Mana yashasa uyi o'zining uyi, yashayversin, lekin o'zi xohlamasa men nima qilishim kerak uni? 28 yoshli bola bilan oyog'li qulganiga 19 yil bo'libdi bilishimcha. Endi o'sha vaqtida bola 7-8 shu yoshda bola bo'lgan. Tarbiya qilsa, qancha uni yo'lga solsa, qaysi yo'lga solsa bo'ladigan davrdagi yoshda bo'lgan. Ammo bilishimizcha aytayapti, o'sha aynan o'sha tarbiya bolaga kerak paytida mehr ko'rsatadigan, demak bu ayolda ham avval turmush qurgan nimadir bo'lgan. Bu oila endi mehrga muhtoj bo'lib, yangi adali bo'ldi. Bu ota ko'raman, endi otadan qanday o'zi birinchi seskanib turadi yangi oilada bola. Yangi muhitga tushdi. Men otam qanday bo'lar ekan deb turgan paytida ota bilan muammo bo'libdi-da, uzoqlashtirish uchun xolasinikiga qayerkadir o'qishga jo'natyapti. Konstitutsiyada yozilgan, bola voyaga yetgunga qadar ota-ona boqishi, tarbiyalashi, ta'lim tarbiya berishga mas'uldir deyilyapti. Ana shu jarayonda ta'lim tarbiyada uzilish bo'libdi-da hozir. Otani tarbiyasi, otani qat'iyati, otani o'rni
u ko'chada xolanikida qolyapti. Endi u yerda mehmon sifatida qaralayapti-da, ozga ko'ngilli qarayapti, xato qilsa tergalayapti. Sekin-asta hayotni to'g'ri yo'lini ham, noto'g'ri yo'lini ham ko'ryapti. Ta'lim olish uchun bir necha marta imkoniyat qilamiz deyapti. O'sha Xorazmda o'qitaman dedi, yo bu yoqda o'qitaman dedi. Keyin bu yoqda pul beraman desa, men qarshilik qildim deyapti. O'qishiga, u yoqda o'qimagan bola bu yoqda ham o'qimaydi deyapti. Balki bugun o'sha ta'lim tarbiyasiga bolaga o'rinni yaxshi qo'yganimizda, bitta yaxshi kasbni, hunarni o'rgatganimizda bugun bola ziyon tekmasdi bunchalik. Shu bola bilib bilmay o'sha bitta molni o'g'irlabdi yo boshqa narsa qilibdi-da, olib borib turib o'zining ehtiyojiga ishlatibdi. Xatosini onasi tushuntiribdi. Xatosini qilgan ish bola kelib turib xonadonda foydali bitta ish qilayin debdi, o'sha qurilishlarga qarashdi deyapti. Demak, o'sha bola otani, onaning uyiga kelyapti-da, molni o'g'irlab sotyapti. Demak, nima uchun sotyapti? Ota-ona tomonidan unga moddiy ko'mak bo'lmaganligi uchun, moddiy ehtiyojlari qondirilmaganligi uchun, shunga muhtojligi uchun o'z o'rinda shu bolani qo'llab-quvvatlab turganida, ta'lim tarbiyasini to'g'ri tashkil qilganida, balkim bu bola bunday ish qilmas edi. Qayerdadir bunga ehtiyoj bo'layaptiki, shu narsaga moddiy tomondan do'sti bor, sinfdoshlari bor, ularni ortida tili qisiq bo'lmaslik kerak. Ular olgan narsani bu ham olgisi, kiygan narsani kiygisi keladi. Kim bunga sababchi? Bir o'rinda mana shu otani o'zi sababchidi. Bozorboy aka, gapni ochig'i tan oling, siz u bolani qabul qilaman degansiz gapda, lekin qabul qilmagansiz. U bolaga nisbatan umuman mehringiz, otalik muhabbatingiz bo'lmagan, to'g'rimi? Men qabul qilganman balani, o'zim ham qabul qilganman. Tarbiyalashni ham xohlamaganlar. Hattoki o'sha olib yurib mehr berishni ham xohlamaganlar. Endi qanaqa qilib mehr bermagan odam, tarbiya bermagan odam, endi yaxshilik ko'rsatmagan odam, biron bir yaqinlashtirmagan odamdan endi o'zlari mehr kutyaptilar, o'zlari muruvvat kutyaptilar. Qanaqa bo'ldi? Otangizga rahmat, ana shu gapingiz uchun. Men shu gapni aytib tushuntira olmayapman-da shu kishiga. Muhtaram tele tomoshabinlar, aslida mana shu suhbat boshlangan paytida barcha ekspertlar o'zaro go'yoki fikr almashgandek bir-birimizga imo ishora qilgandik. To'g'risida qandaydir bir tushunarsiz holatmi, tushunarsiz mavzumi, ko'rsatuv qanday qilib davom etadi degan bir qarash bilan bir-birimizga qaraganimiz rost, lekin biz ikkinchi tomon bilan bog'langanimizdan so'ng sekin-sekin voqealar rivojlanib borgani sari bu mavzu nafaqat bitta ko'rsatuv, balki ikkita ko'rsatuvda ham o'z bayoniga yetarmikan degan fikr uyg'ondi har birimizda. Shu sababdan ham ko'rinib turibdi, efir vaqtimiz tugadi, lekin voqealar rivoji endi rivojlanyapti. Shu sababdan ham suhbatimizni ko'rsatuvimizning kelgusi soniga qoldirishga, ertangi soniga qoldirishga majburmiz. Hozircha xayr, salomat bo'ling.